Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, e'tiboringiz markazda TTV yangiliklari informatsion dasturi studiyada Mohinur To'rabayeva. 1999-yil 10-iyun sanasida ta'sis etilgan Zulfiya nomidagi davlat mukofoti har yili bilimli, iqtidorli, iste'dodli qizlarni saralash va rag'batlantirishdagi eng yaxshi mukofot bo'lib kelmoqda. Bilamizki, har yili ushbu mukofot sohiblarini aniqlash maqsadida tanlov o'tkaziladi. So'zimizni Beruniy tumani misolida davom qildiramiz. Ayolni muqaddas bilish, unga alohida ehtirom ko'rsatish, ozod va obod yurtimiz kelajagi bo'lgan har tomonlama yetuk yoshlardan tarbiyalashdagi beqiyos o'rnini yana bir bor e'tirof etish, barkamol, oqila xotin-qizlar avlodini voyaga yetkazish, ular orasidagi iqtidorli yoshlarning adabiyot, san'at, fan va madaniyatni rivojlantirishdagi yutuqlari, tengdoshlarining milliy istiqlol g'oyalari va madaniy ma'rifiy qadriyatlarga e'tiqodining yuksalishi yo'lidagi ibratli faoliyati, keng ko'lamli islohotlarni jadallashtirishdagi faol ishtirokini rag'batlantirish maqsadida har yili O'zbekiston Respublikasi Zulfiya nomidagi davlat mukofoti talablari doirasida mukofotning saralash bosqichi tumanlarda tashkil qilinadi. Beruniy tumanida bo'lib o'tgan ko'rik-tanlovda fan, adabiyot, ta'lim, san'at, sport va jamoatchilik faoliyatida yutuqlarga erishgan iste'dodli qizlar ishtirok etdi. Beruniy tumani hokimining o'rinbosari, oila va xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i boshchiligidagi ishchi guruh tanlovga taqdim etilgan hujjatlar bilan tanishdi. Zulfiya nomidagi davlat mukofoti yuqorida ko'rsatilgan yo'nalishlar bo'yicha alohida yutuqlarga erishgan 14 yoshga to'lgan va 30 yoshdan oshmagan iqtidorli qizlarga beriladi. Tumanda ana shu yoshdagi qizlar ichidan loyiq topilganlari tanlovning keyingi bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritishdi. Mamlakatimizda yashil maydonlarning hajmini ko'paytirish maqsadida yashil makon umummilliy loyihasi doirasida keng turda ishlar olib borilmoqda. Keldagi lavhamizda Beruniy tumanida ushbu loyiha doirasida amalga oshirilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishasiz. Yaxshidan bog' qoladi deganlardek, mamlakatimiz bo'ylab yashil makon umummilliy harakati doirasida ko'plab amaliy ishlar davom qilmoqda. Ushbu xayrli ish hammani birdek faollikka, birdamlikka chorladi. Jumladan, Beruniy tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tuman hokimligi tomonidan ajratib berilgan yerga yashil makon yaratishda faol qatnashib, manzarali daraxt ko'chatlarini ekib, ko'kalamzorlashtirish ishlarini amalga oshirdilar. Darhaqiqat, yashab turgan joyimizni ozoda saqlab, bizdan keyingi avlod ham munosib tabiiy muhitda yashashlari uchun bugun biz tabiatga mehr va e'tibor bersak, kelajak avlod ham munosib ekologik sharoitda yashaydi. Buning uchun biz yer va suv resurslarini, ekologik tizimni asrash hamda daraxt ko'chatlarini ekib, bog' yaratishimiz zarurdir. Bugun yaxshi niyatlar bilan ko'chat o'tkazilgan ushbu maskan vaqt o'tib so'lim go'shaga aylanishi shubhasiz. Nukus va Urganch shaharlarida harbiy texnikalarni vagonlarga yuklash bo'yicha ko'rgazmali mashg'ulotlar o'tkazildi. Hozir shu haqda. Qo'shinlarni bir joydan ikkinchi joyga temir yo'l orqali ko'chirishni tashkil etish, ularning tezkorligi va yuksak jangovar shayligini ta'minlab, olis masofalarni yaqin qilishga xizmat qiladi. Nukus temir yo'l bekati, shoxobchasi va aeroporti harbiy harakatlar tarkibiy bo'limi tomonidan Nukus va Urganch garnizonlarida joylashgan harbiy qismlar. Urganch shahridagi Jaloliddin Manguberdi harbiy akademik litseyi shaxsiy tarkibi uchun Nukus va Urganch temir yo'l vokzallarida harbiy texnika va harbiy yuklarni temir yo'l harakatchan tarkibi, ya'ni vagonlarga yuklash, tushirish hamda qotirish bo'yicha amaliy ko'rgazmali mashg'ulotlar o'tkazildi. Amaliy mashg'ulotdan ko'zlangan maqsad harbiy xizmatchilarni amaliy ko'nikmalarini yanada oshirish hamda texnikalarning platformalarga chiqarib qotirish hamda ularning tushirishni vaqtini qisqartirish. Harbiy xizmatchilarimiz bu mashg'ulotdan o'ziga kerakli ma'lumotlarni olishdi, barcha vazifalarni o'zlari amalda bajarishdi. Hozirgi mashg'ulotlarimizdan harbiy xizmatchilar olgan o'zini bilimlarini kelgusida amalda bemalol qo'llash mumkin. Mashg'ulotlarda harbiy texnika va yuklarni tashish jarayonida tayinlanadigan qorovul, shaxsiy tarkibning majburiyatlari, turli xil vaziyatlardagi harakatlari va alohida xizmat o'tashining boshqa ahamiyatli jihatlari namuna sifatida ko'rsatib o'tildi. Tadbirda O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik kompaniyasi xodimlari ishtirok etib, yo'l hujjatlarini to'ldirish hamda temir yo'l stansiyalarida to'xtash tartibi haqida ma'lumot berishdi. Bugungi kunda harbiylar bilan o'quv mashg'ulot
alıp varmaktamız. Temir yolu vazifesi oşa yüklenedigen harbi texnikalarını yükleş için büt havada yaraklı vagonlarını yetkizip veriş ve skemalar boyunca yükleş, tekşiriş ken oşa yüklenge yüklerini skema boyunca ya ki teknik şartlar asasında kabul kılış oşa cerayalar bizim vazifemizge kiredi. Ko'rgazmali tarzda o'tilgan mashg'ulotlar doirasida zirhli va avtomobil texnikalarini platformalar orqali vagonlarga yuklash, tushirish, ular siljib ketishining oldini olish maqsadida belgilangan tartibda mahkamlash, texnikalarni tashishda niqoblash va qo'riqlovini tashkil etish kabi masalalar namoyish etildi. Ta'kidlash joizki, sohada olib borilayotgan islohotlar samarasi o'laroq. Endilikda texnika va yuklarni temir yo'l platformalariga mahkamlash uchun oldingidek bir marotaba ishlatiladigan po'lat simlardan emas, balki bir necha yillar xizmat qilishga tayyor bo'lgan va ishlatishda anchagina qulay bo'lgan qotirish mexanizmlari qo'llanilmoqda. Mashg'ulotning amaliy tadbirlarini harbiy xizmatchilar shaxsan o'zlari bajarib, o'zlaridagi ko'nikmalarni yanada mustahkamlash imkoniga ega bo'ldi. Beruniy tumanidagi O'razimbetov Nemachon fermer xo'jaligi 2023-yil hosili uchun ekilgan paxtani yig'ib terib olib, Beruniy klaster mas'uliyati cheklangan jamiyat bilan shartnomada ko'rsatilgan 191 tonna paxtani ortig'i bilan bajardi. Daladagi jarayonlar bilan muxbirimiz batafsil tanishtiradi. Terim davomida fermer xo'jaligi va mavsumiy ishchilar faol ishtirok qilib, terimchilar har kuni 170-175 kilogramdan paxta terdilar va tuman paxta xirmonining baland ko'tarilishiga munosib hissa qo'shdilar. Yig'im terim mavsumida tinimsiz mehnat qilgan terimchilarning qadoq qo'llari ila bugun fermer xo'jaligi tomonidan yozilgan bayram dasturxonida bir piyola choy ichish bilan birga tashkilotchilar tomonidan munosib rag'batlantirildi. Tabrikimiz qazaklarimiz bilan. Bütün hammangizga rahmat deymiz. Sevgimga Tuman hokimi vazifasini vaqtincha bajaruvchi Umid Matirzayev hamda qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha hokim o'rinbosarlari barchani bugungi bayram bilan tabrikladi. Mavsum davomida terim jarayonida ishtirok etganlarga o'z minnatdorchiligini bildirdi. Bizlarning o'zimizning texnikalarimiz bilan bor kuchimiz bilan o'zimiz shunda turib, sizlarga yordam etdingiz. Sizga kattakon rahmat. Bugungi kunda dolzarb masalalardan biri bo'lgan asrimizning jiddiy muammosiga aylangan odam savdosiga qarshi kurash, uning oldini olish borasida O'zbekiston Respublikasida tizimli ravishda bir qator chora-tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Ayni kunda O'zbekiston Respublikasi odam savdosi transmilliy, ya'ni hudud va chegara tanlamaydigan jinoyat ekanligi hisobga olinib, 2003 yil 12 dekabrda Birlashgan Millatlar Tashkilotining 1950 yilda qabul qilingan odam savdosi va fohishalikning 3 shaxslar tomonidan ishlatilishiga qarshi kurashish to'g'risidagi konvensiyasiga qo'shildi. Shuningdek, Birlashgan Millatlar Tashkilotining 2000 yildagi rezolyutsiyasi bilan qabul qilingan transmilliy uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash to'g'risidagi konvensiyasi doirasida odam savdosi, ayollar, bolalarni sotishning oldini olish, unga mutlaqo chek qo'yish to'g'risidagi qo'shimcha protokolni ham ratifikatsiya qildi. O'zbekiston Respublikasi odam savdosiga qarshi kurashish yuzasidan davlatlararo hamkorlikni kuchaytirish maqsadida 2005 yilda MDH doirasida odam savdosiga qarshi kurash sohasida hamkorlikni kuchaytirish to'g'risidagi kelishuv, 2006 yilda odam savdosiga qarshi kurashning 2007-2010 yillarga mo'ljallangan dasturiga ham qo'shildi. O'zbekiston Respublikasi mustaqillik yillarida xorijiy davlatlar bilan uyushgan jinoyatchilik, shu jumladan
adam savdasının haflı görünüşlerine karşı küreş hakkında bir kadar şartnamalar ve kelişevlerini hem imzaladı. Malum ki Özbekistan Respublikası'nın 2008 yıl 17 April'de kabul kılınan adam savdasına karşı küreşiş doğrusundaki kanunu kabul kılınan idi. Uşbu kanun ne? Yine de takemmülleştiriş ve hazırlık zaman talebine maslaştırış maksatında onge özgertiriş ve koşumçalar kırtılıp mutlaka yenge takhiride 2020 yıl 17. August günü kabul kılındı. Yenge takhirideki kanunda sahaya ait asası çünçeler, tamayiller, devlet tamamından tertip ve sağlıkça ait normalar, vakalatlı devlet organları, milli kemisye, hududi kemisyelerinin vakalatları, vazifelerine ait miyarlar anık kürset verildi. Yenge takhiride kanunda adam savdasından cebirlengenlerini içtimai rehabilitasiya kılış, maslaşımını temirleş tertibi, cebirlengenler hakkında malumatlarının mahviliğini temirleş, tertipler ve kapalatlar belgilendi. Özbekistan Respublikası'nın 2008 yıl 8. iyulda adam savdasına karşı küreş samaradorluğunu aşırış boyunca çaralar doğrusunda prezident kararı hem kabul kılındı. Etibarlı cihatlardan biri yurtumuzda çet yerge çıkış ne istavçı için kanuni esaslar hem müstakkem yaratıldı. Özbekistan Respublikası Vazirlar Mahkemesi'nin 2003 yıl 12. Noyabr'da Özbekistan Respublikası fuqarolarining chet yerlarga mehnat faoliyatini tashkil etishini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida qarori ham qabul qilindi. Undan tashqari, Özbekistan Respublikasining mehnat va aholi ijtimoiy muhofaza qilish vazirligi tomonidan belgilangan tartibda mehnat faoliyatini amalga oshirish uchun chet elga chiqishga to'liq huquqiy asoslar yaratildi. Xulosa qilib aytilganda, ayni kunda yurtimizda odam savdosiga qarshi kurash, uning oldini olishga qaratilgan mustahkam qonun, qonun asosida hujjatlar qabul qilinishi to'liq ma'noda mamlakatimizda odam savdosidan jabrlangan fuqarolarning huquqlari, qonuniy manfaatlarini kafolatli himoya qilishga xizmat qiladi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.